Tabiat manzaralarini tomosha qilish, toza havoda sayr inson salomatligi va kayfiyatiga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning doimiy muxlislari. O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, bugungi ko'rsatuvimizni ham poytaxtimizning xushmanzara va havo maskanlaridan biri Botanika bog'idan olib boryapmiz va albatta bugungi ko'rsatuvimizga ham iste'dodli ijodkorni mehmon sifatida taklif etganmiz. Ayni damda men sizlarni ular bilan tanishtirib o'taman. Marhamat, keling. Assalom. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansamblining iste'dodli xonandasi Mahfuza Davronova. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Bugun xudo xohlasa sizni ijod namunalaringizdan yurtdoshlarimiz bilan birgalikda, ular orasidagi muxlislaringiz bilan birgalikda bahramand bo'lamiz. Suhbatga o'tishdan avval bitta chiroyli ijro tinglasak sizdan. Qaysi ashulani bizga taqdim etasiz? Kuyduraman nomli ashulani taqdim etaman. Buni bastakori o'zim bilan birgalikda o'sha Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar ansamblida faoliyat yuritadigan Sardorbek G'ofurbekov bastalab bergan. Musiqiy sayqalini esa Furqat Bobojonov qilib berganlar. Hozir o'sha ashulani ijro etib beraman. Biz esa bajonidil tinglaymiz.
Katta rahmat aytamiz. Qadrli teletomoshabinlarimiz uchun bugun o'ziga xos bo'lgan chiroyli ijrolarni va albatta mazmunli go'zal suhbatni taqdim etamiz degan umiddaman. Kuz mavsumi. Siz bu kuz fasliga qanday qaraysiz? Qaysi faslni yaxshi ko'rasiz o'zi? Aslida bahor faslini yaxshi ko'raman. Kuzda qanaqadir sog'inch bor, kuzda qanaqadir his-hayajon bor, kuzdagi ertalabki havo bilan kechki havodagi nomutanosiblik o'sha odamni ko'proq hayajonga soladi. O'shaning uchun kuzda ham o'zgacha tarovati bor. Ijodkor sifatida sizga ilhom ham beradimi kuz fasli? Albatta ilhom beradi, chunki har bir kuzdagi tovush, ya'ni barglarni shitirlashidan tortib yomg'ir yog'gandagi tovush, hammasi bu ijodkor o'zi ilhomlanib yashash kerak. Har bir qadamimizda biz ilhom izlaymiz o'zimiz uchun. Shunday ekan kuz ham menga yoqadi. Juda ham yaxshi. Ko'pchilik kuz faslini sayohat uchun eng qulay bir mavsum deb ham hisoblar ekan. Sizning munosabatingiz qanday? Juda ham menga munosib savol berdingiz, chunki asosan o'zi ko'p sayohatlarda bo'lmaganman, lekin o'zim tanlab chiqqan sayohatlarda asosan kuzni tanlayman. Chunki yoz mavsumida asgina havo issiq bo'lgani uchun kuzda men o'ylaymanki, boshqa davlatlarda qish kechroq kelish hisobiga kuzda mo'tadil bir havo bo'ladi va sayohat uchun ham qulay bo'ladi. Sayohat uchun juda ham chiroyli, hamma tomondan yaxshi. Bu fikringizni men ham endi inobatga olaman, chunki odatda yoz faslida sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Bahor yoz men uchun eng sevimli mavsumlarimdan. Shuning uchun endi sizni fikringizni ham inobatga olib qo'yaman. Keyingi sayohat jadvalini tuzganda. Ana damda keling, birgalikda bugun respublikamizda qanday ob-havo kuzatilishini bilib olsak, so'ng yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat azizlar. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugun 22-sentyabr, yakshanba va biz ko'rsatuvimizni bevosita Toshkent botanika bog'idan olib boryapmiz. Ko'rsatuvimiz mehmoni esa Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansamblining xonandasi Mahfuza Davronova. Mahfuza, yana bir bor xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Maqom ansambldagi faoliyatingiz qachondan boshlangan? Maqom ansambldagi faoliyatim 2014-yildan boshlangan. Biz imtihon asosida qabul qilinganmiz. Va ish faoliyatim jarayonida albatta ayollarda, har bir ona o'sha ayollarda kuzatiladigan tug'ruq ta'tili mana shu biroz uzayib ketgan. Uzayib ketdi. 5 yil davomida o'sha tug'ruq ta'tilida bo'ldim. Shu qisqa muddat 5 yil davomida tanaffusda men 3 ta farzandni dunyoga keltirdim va hozir 4 oy bo'ldi. Yana ish faoliyatimga, jonajon ishxonamga qaytdim, ustozlarim bag'riga. Bir-biridan shirin farzandlar bor Mahfuzaxonni. Endi aytingchi, yosh ona sifatida hali farzandlaringiz kichik yoshda ijod qilish, yana ijod ummoniga sho'ng'ish qiyin bo'lmayaptimi? Oson deb bo'lmaydi, chunki menda yordamchilar bor, Allohga shukr, onajonim,
qaynona onamlar, opamlar, hammalari menga o'sha mani sohamdan kelib chiqib qo'llab-quvvatlab, qolaversa turmush o'rtog'im, bolamiz hali yosh, ishga chiqmadigan unaqa to'siqlar qo'ymaganligi uchun menda ijodga ochiq eshiklar ochiq. Shunday ekan, qo'limdan kelgancha ham yosh bolalar, ham oila, ham ijodni, ham ishxonani baravariga el xizmatlarini olishga harakat qilaman olib borishga. Juda ham yaxshi. Demak, oila tomonidan qo'llab-quvvatlashni olganingizdan so'ng shubhasiz ijod ham shunga munosib ravishda bo'ladi. Qaysi mavzularda qo'shiqlar ijro etish siz uchun ko'proq yaqin qalbingizga? O'sha mani yo'nalishim negizi maqom bo'lgani uchunmi? Menga sokin taronalar yoqadi. Sokin taronalarni men his qilib ijro etaman. Shunday ekan, albatta O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Abduhoshim aka Ismoilovni barcha bastalagan ashulalarni biz yurakdan ishxonada ijro etamiz. Bular, ya'ni o'sha o'shal damlar, sumbul purchummidir, yigit, judayam ko'plab, uni son sanog'i yo'q. Barcha ashulalarni, ustozni barcha ashulalarini chin yurakdan ijro etaman. Qolaversa, o'sha konservatoriyada o'qishim davomida menga ustozim O'zbekiston xalq artisti Zamira Basyunova dars berganlar. Judayam baxtliman, buni alohida ta'kidlab o'taman. Shunaqa ustozni odobli, hamma O'zbekistonda namunali san'atkor sifatida elga tanilgan ustozni qo'llarida tahsil olganimdan judayam baxtli o'zimni his qilganman. Ustozimni ashulalarni, qolaversa ular menga o'rgatgan maqomlarni, sarahborlarni, qolaversa Toshkent Farg'ona yo'lidagi ashulalarni, Xorazm maqomlaridan Feruz 1, Feruz 2 larni juda ham yaxshi ko'raman ijro etishni. Ijtimoiy tarmoqlar uchun, to'g'ri el xizmatlari uchun boshqa turdagi qo'shiq deyishimiz mumkin. Qo'shiq deyishimiz mumkin. Ularga qo'shiq deb yondashaman. Haqiqiy ashula, ustozimiz aytganlaridek, haqiqiy ashula o'sha ishxonamizda o'tirib, biz ruhiyatimiz, butun vujudimiz bilan kirib, osmonga uchib ketar darajadagi shunaqa bir ilhomlanib aytadigan ashulalarimiz bu maqomlar hisoblanadi. Ishxonada va konsertlarda maqomlarni ijro etaman. Albatta, Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambli bu bizning otaxon ansambllardan hisoblanadi. Uzoq yillardan buyon o'sha ustozlar an'analarini davom ettirgan holda faoliyat olib borayotgan ansambllardan. Bu ansambulning bir bo'lagi bo'lganingiz sizning baxtingiz aslida. Chunki bu ansamblda faoliyat olib borishni, ustozlar bilan ijod qilishni istagan tengdoshlaringiz, san'atkorlar qancha, to'g'rimi? Bu jamoadagi ijodiy muhit ham albatta o'ziga xos. Bir maqom qo'shig'ini yoki bu ashulasini tayyorlab o'rganish jarayoni ham ancha vaqtni oladi. Shu ijodiy jarayon haqida bizga aytib bersangiz. Ijodiy jarayon hozir mana siz ancha vaqt oladi degan gapingizga men alohida e'tibor qaratdim. Chunki bizda shunaqaki o'zimiz hayron qolamiz. Goxda ustozimiz keladilar, kitobni oladilar. Yangi bir asar yaralish jarayoni nihoyatda tez bo'ladi. Ilhom, ya'ni yana o'sha san'atkorlar bilan bog'liq ilhom. Ustozimiz bitta so'zni, g'azalni qo'llariga olib, o'sha ashulani 10 daqiqa ichida bastalaydilar. Bizga 10 daqiqa ichida bu juda ham realni, agar o'sha dargohda ishlaydigan yaqinlaringiz bo'lsa, so'rashingiz mumkin. Biz ham ustoz, o'sha ustozni ichidagi narsani o'rganish jarayoni juda ham tez. Yarim soatda bitta ashula yaralgan paytlari ham bo'lgan. Biz o'zimizga o'zimiz olqishlaymiz, o'zimiz qarsak chalamiz o'shanda. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, sevamiz, ustozimizni yaxshi ko'rib ketamiz shunaqa chiroyli bir ashula yaralganidan. Azizlar, shu o'rinda biz yana suhbatimizda kichik tanaffus qilsak, taqvim sahifasiga navbatni bermoqchimiz. Bugungi sanada, ya'ni 22-sentyabr kuni dunyoga kelgan taniqli insonlar haqidagi ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat. Butunjahon avtomobilsiz kuni har yili 22-sentyabrda dunyoning ko'pgina davlatlaridan nishonlanadigan bu bayram piyoda va velosipedda yurish hamda jamoat transportidan foydalanishni targ'ib qilish maqsadida o'tkaziladi. Butunjahon fillarni himoya qilish kuni. Butunjahon fillarni himoya qilish kuni ekologlar va sayyoramizda bu jonivorlar kamayib ketayotganiga befarq bo'lmagan insonlar tashabbusi bilan ta'sis etilgan. Ushbu kunda dunyoning turli mamlakatlarida fillarni asrash maqsadida qator tadbirlar o'tkaziladi. Yigirma ikkinchi sentyabrda shuningdek Butunjahon karkidonlar kuni ekologik bayram ham nishonlanadi.
u brakonyerlik, yovvoyi tabiatning noqonuniy savdosi tufayli yo'qolib ketish xavfi ostida turgan karkidon turlarini saqlash haqida xabardorlikni oshirishga qaratilgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibasi, kino, teatr, dublyaj aktrisasi Noila Toshkinboyeva 1943-yilning bugungi sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Ustoz san'atkor Kelinlar qo'zg'oloni, Suyunchi, To'ylar muborak, Ko'rgim keladi, Katta oyi, Oltin devor, Katta urushdagi kichkina odam kabi ko'pgina filmlarda o'ziga xos rollarni ijro etgan. O'zbekiston xalq artisti, Do'stlik ordeni sohibi, taniqli teatr, kino va dublyaj aktyori Elyor Nosirov 1953-yilning 22-sentyabrida Toshkentda tug'ilgan. Ustoz san'atkorning Oltin devor, Shoshma quyosh, Iskandar, Otello spektakllaridagi ijrosi muxlislarga manzur bo'lgan. Elyor Nosirov televizion va videofilmlardagi rollari bilan ham mashhur. Ustoz san'atkor dublyajda ham samarali ijod qilib kelmoqda. Italyan qo'shiqchisi, klassik va pop musiqa ijrochisi Andrea Bocelli 1958-yil 22-sentyabrda Toskanada dunyoga kelgan. U 6 yoshidayoq fortepianoda kuy ijro etishni o'rganadi. Nay va saksofon cholg'ularida murakkab musiqiy asarlarni ijro eta boshlaydi. 1994-yilda Andrea Bocelli Sanremo shahridagi xalqaro musiqa festivalida qatnashib, ulkan muvaffaqiyatga erishdi. Italiya opera sahnalaridagi Bagema, Carmen, Masxarabozlar singari ko'pgina operalarning muvaffaqiyatida Bocelli ijro etgan partiyalarning hissasi katta. Italiyalik tenor 2017-yilda O'zbekistonda ham katta konsert bergan. Braziliyalik futbolchi, 2 karra jahon chempioni Ronaldo 1976-yilning bugungi sanasida Rio-de-Janeyroda tug'ilgan. U so'yloq tish laqabi bilan ham mashhur. Ko'pgina futbol tashkilotlari, mutaxassislar va sportchilarning fikriga ko'ra, u futbol tarixidagi eng yaxshi o'yinchilardan biridir. Albatta, bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz orasida bugun tug'ilgan kunni nishonlayotganlar ham bor. Biz ularni ijodiy jamoamiz nomidan chin qalbimizdan muborakbod etamiz va albatta ko'rsatuvimiz so'ngida Mahfuzaxon ijrolaridagi bir qo'shiqni tuhfat sifatida taqdim etamiz. Hozir esa suhbatimizga qaytamiz azizlar. Mahfuzaxon, albatta hech bir konsert dasturi yurtimizda maqom ansamblining ishtirokisiz o'tmaydi va jamoaning iste'dodli bir vakili sifatida siz ham albatta bevosita konsert dasturlarida ishtirok etib kelasiz. Konsert dasturiga tayyorgarlik jarayoni qanday kechadi ansamblda? Albatta, hali yuqorida aytib o'tganimdek, qisqa fursatda bizda ashula yaralgani bilan o'sha ashulani biz o'zimizga singdirish jarayoni, o'zimizniki qilib aytish, unga ijroni mukammallashtirish, ijroni mukammallashtirib va o'sha konsert dasturlariga tayyorgarlik jarayoni biroz vaqt oladi bizda, chunki xalqqa taqdim etishdan oldin juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'rish kerak. Sinfon ijro baribir ansamblda ko'pchilik bo'lgani uchun birgalikda bir xil o'sha ijroni ta'minlab berishimiz uchun ustoz biz bilan juda ham ko'p jarayonda ishlaydilar va konsertlardan oldin albatta hammamiz jamoa bilan birgalikda chiroyli konsertlarni taqdim etamiz. O'zi hamma guvohi bo'lgan. Abduhashim aka badiiy rahbar sifatida ancha talabchan bo'lar. Qanday? Juda ham talabchanlar, chunki talabchanlik ustozda bu ancha yil oldin o'zi ustozlarimizga ham hattoki bizni ustozlarimizga ham ustozlik qilgan inson sifatida man talabchan emas deyolmayman. Ularni avvalgi jahllari hozir yo'q ekan, bizga ustozlarimiz aytishadi. Bizga hozirgi kunda yaxshi gapirib, hech qachon yomon gapirmaydilar. Endi sizlar nevara shogirdsizlarda ular uchun. Lekin o'z o'rnida baribir har biringizni qo'llab-quvvatlab keladilar. Bilishimcha, har biringizga alohida bir chiroyli qo'shiqlar ham yozib taqdim etadilar. Ustozni qaysi qo'shiqlarni ijro etgansiz, misol uchun siz uchun atalgan qo'shiqlardan? Men uchun atalgan qo'shiqlari albatta o'sha o'zlari ijro qilgan ashullarni bizga qo'yib beradi. Qaysisiga ma'qul bo'ldi, olinglar, ijro etinglar deb qo'yib berganlarida o'sha men o'zimga yoqqan sog'inaman. O'sha aytdim, sokin tarona, sog'inch, sevgi haqidagi ashullar
menga yoqadi. Shuning uchun Sog'inaman nomli ashulasini men ham ijro etish baxtiga muyassar bo'ldim. Uni ko'plab ko'rsatuvlarda men ijro etganman. Ustozga shu o'rinda men tashakkur izhor etaman. Barcha-barchamizga, hammamizga chiroyli ashulalar yaratib beradilar. Ustoz umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin, sog'-salomat bo'lsinlar. Chunki ustozning maqom san'ati rivojida amalga oshirib kelayotgan ishlari tahsinga loyiq. Biz ham ijodiy jamoamiz nomidan Abduhoshim aka Ismoilovga uzoq umr, tansihatlik tilab qolamiz. Azizlar, biz ayni damda Mahfuzaxondan yana bir chiroyli qo'shiq so'raymiz. Qaysi qo'shiqni bizga taqdim etasiz? Hozirgi ijro etadigan ashulam, albatta har bir hozirgi ijodkorni ijtimoiy sahifasi bor, ijtimoiy tarmoqlarda o'z sahifasi bor. O'sha ijtimoiy tarmoqqa joylashtirgan bitta ashulam ozgina ommaga ma'qul bo'lib, o'sha turmush o'rtog'i yoki yaqini olisda bo'lgan ayollar, asosan ayollarga ma'qul bo'lgan bitta ashulam bor, olisdasiz, ya'ni menga ko'pchilik savol berdi. Turmushga chiqqan ekansiz, turmush o'rtog'ingiz yoningizda bo'lsa, qanaqa siz olisdasiz deb ashula aytishingiz mumkin yoki boshqa sevgan insoningiz bormi degan savollar ham berishdi. Bu san'atkor uchun ozgina xijolatomiz holat. Endi biz faqat o'zimizni dardimiz emas, xalqni ham dardini olib chiqishimiz kerak. O'sha olisda, turmush o'rtog'i, yaqinlari olisda bo'lganlar uchun olisdasiz nomli taronani ijro etib beraman. She'r muallifi kim? Bastakor kim? Ijodkorlarni ham bizga aytib o'tsangiz, tanishtirib. Yaxshi bo'ldi, buni alohida ta'kidlab o'taman. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda o'zining juda ham katta auditoriyasiga, o'zining muxlislariga ega bo'lgan Qodir Qahhor ukamiz hamda Sardor Qaraxo'jayev, ya'ni buni musiqiy sayqal berdilar. Musiqasini o'zim bastaladim o'zimga. Ana. Demak, azizlar, biz Mahfuzaxon Davronovadan ayni damda olisda siz qo'shig'ini birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Rahmat. Mendan biroz olisdasiz, nima qilay, sog'inaman, sog'inaman. Qo'lga olib suratingiz, mayus boqib ovunaman, ovunaman. Siz ham meni kutasiz-da, ko'nglim buni sezib turar. Ko'rmaysizmi bu yuragim, faqat sizni deyavurar, deyavurar. Bir tasalli berib qo'ying shu gunohkor yuragimga, qalbim faqat sizni deydi, aylandingiz keragimga. Qalbim faqat sizni deydi, aylandingiz kiragimga. Taqdir bizni ayırmasın, Allohimdan ko'p surayman. Men baxtliman, baxtsizlarga mana shunday baxt tilayman. Men baxtliman, baxtsizlarga mana shunday baxt tilayman. Topolmayman sevishimni, aytsam hamki qo'lingizdan tutolmayman. Siz ham meni kutasiz-da, ko'nglim buni sezib turar, sezib turar. Ko'rmaysizmi bu yuragim, faqat sizni deyavurar, deyavurar. Bir tasalli berib qo'ying shu gunohkor yuragimga, qalbim faqat sizni deydi, aylandingiz keragimga. Qalbim faqat sizni deydi, aylandingiz keragimga. Taqdir bizni ayırmasın, Allohimdan ko'p surayman. Men baxtliman, baxtsizlarga mana shunday baxt tilayman. Men baxtliman, baxtsizlarga mana shunday baxt tilayman. Mahfuzaxon, chiroyli qo'shig'ingizdan keyin yana suhbatga qaytamiz. Bu qo'shiqlaringizni birinchi tinglovchisi kim? Va birinchi tanqidchingiz ham kim?
Birinchi tinglovchim albatta o'sha qo'shiq tayyor bo'lgandan keyin uyga olib kelib o'zim eshitganimdan keyin tabiiy holat. O'zingiz eshitib olasiz. O'zim eshitaman, telefondan qo'yaman tayyor bo'lgandan keyin. Tabiiy holat atrofimda bolajonlarim va turmush o'rtog'im, ulardan so'rayman, hattoki yaxshi chiqdimi deyman. Qizlarim 2-3 qatorni yodlab oladi, ayajon deb qo'shilib aytib beradi. Birinchi muxlislarim, birinchi o'sha ilhomlantiruvchi mani oilam. Undan keyin xalqqa manzur qilaman. Manzur bo'lsa, keyin o'zim xursand bo'laman. Juda ham yaxshi. Onajoningiz sizni ijodingizga qanday qaraydilar? Onajonim o'sha mani san'at maktabiga borganimdan beri qo'llab-quvvatlaydilar. Keyin konservatoriya, O'zbekiston davlat konservatoriyasida o'qishim jarayonida hattoki o'zlari yemay ichmay kiydirib, mana shaharda bolam o'qib yuribdi deb Samarqandda, asl samarqandlikmiz. Samarqandda o'sha televizorga chiqishimizni, chiqishimni intiqlik bilan kutib, duo qilib turgan avvalambor o'sha har bir ijodkorning ota-onasi bo'ladi. Hozirgi kunga qadar yoshlari 73ga kirgan bo'lsalar ham, onajon keling, uyimga kelib bolamga qarab turing, xizmatim bor yoki konsertim bor desam, hozirga qadar qarab turadigan kelib yordam berib, ko'mak berib. Kenja farzandmisiz uyda? Kenja farzandman. Erkatoy. Juda ham yaxshi. Onajoningiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'lsinlar onam. Mahfuz, endi bevosita yana bir san'atni boshqa bir yo'nalish haqida savol bermoqchiman, kino yo'nalish haqida. Kinofilmlar tomosha qilib turasizmi? Qaysi badiiy filmlarni yaxshi ko'rasiz? Albatta, kinofilmlarni tomosha qilaman. O'sha yoshligimizda tomosha qilgan Mahallada Duduga, Suyunchi, shunga o'xshagan barcha o'zimizni ustoz kinoaktyorlarimiz o'ynagan filmlarni hozirgi kunga qadar ham berishsa, men yakshanba kunlari albatta vaqt topib tomosha qilishga harakat qilaman. Lekin to'g'risini aytaman, hozirgi kunda yosh bolalarim bo'lgani uchun ular bilan birga qo'shilib yaxshi foydali multfilmlar, videoroliklar tomosha qilaman. O'shani hisobiga hozir ozgina kino ko'rish anaqa kam vaqtim kam. Buni tushunamiz, chunki farzandlaringiz yosh, qolaversa oiladan ortgan paytingizda ijod bilan mashg'ul bo'lishingiz kerak. Kino haqida bejiz savol bermadim. Bizda kino sahifasi bor va biz ayni damda ushbu sahifani tomoshabinlar e'tiboriga havola etmoqimiz joiz. Hamkasbim Feruza Abdurahmonova bugun ham kino olamidagi so'nggi yangiliklardan siz azizlarni xabardor etadilar. Demak, marhamat, tomosha qiling, o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum. Suyunchidagi Sharofat. Kelinlar qo'zg'alonidagi bashorat rollari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Noila Toshkenboyevaning o'ziga xos tashrif qog'oziga aylangan deyish mumkin. Ustoz san'atkorning teatrdagi va kinodagi dublyajdagi faoliyati ham taqsinga. 1943-yilning bugungi sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. San'atga mehr qo'yishida O'zbekiston xalq artisti Zaynab Sadriyeva bilan Savbon mahallasida bitta hovlida turgani ham sabab bo'lgan. Albatta, ustoz san'atkor maktabni tamomlagach san'at institutiga o'qishga kiradi va Nabirahimov rahbarlik qilgan kursda tahsil oladi. Nima pinna bo'lganmi, bilan? Voy. Maniki yo'q, hech kitan jangida. Voy, sizikiga nima bo'ldi? Nima deb so'rashdi? Xon, otlari mo'min bo'lgan bilan o'lgudi nervinilar. Jahllari chiqqandan keyin qo'llarga nima tushsa otadilar ya. Aktrisa 1965-yilda yo'llanma asosida Toshkent teatr va rassomchilik san'ati institutini tamomlab, Samarqand teatriga ishga yuboriladi. 3 yildan keyin hozirgi O'zbekiston davlat drama teatrida faoliyatini davom ettiradi va uzoq yillar sermahsul ijod qildi. Uning kinodagi faoliyati 1975-yilda Hoshim qanday ulg'aydi filmidagi ijrosidan boshlangan va To'ylar muborak filmida uni kelinning dugonasi rolida ko'ramiz. Hali yosh bo'lishiga qaramay Ali Xo'jayev 4 farzandning otasi. Uning umr yo'ldoshi Kimyoxon shahrimizning 4-chi dorixonasida ishlaydi. Kimyoxonning surati apteka boshqarmasining hurmat taxtasida hamisha osuli. Endi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. O'zim ham hayronman. Qadrli tomoshabinlar, Ali Xo'jayev iltimosiga binoan. Siz endi hayron bo'lasan. Alijon, aytingchi, qaysi qush to'lamachi odam ekan? Nima? Siz davrig'i ketgan yalla ansambl. Shongim kelmayapti. O'zing ko'rib turibsan-ku. Suratga olish jarayonida zamonaviy qiz obrazini ekranga olib chiqishi uchun uning uzun sochlari bilan xayrlashishiga, ya'ni kesishiga to'g'ri kelgan. Va aktrisa o'zining ta'biri bilan aytganda, hozirgacha ushbu filmdagi soch turmagida qolgan. Yana bir mashhur film Suyunchida u hech bir kinosinovlarsiz Sharofat roliga tasdiqlangan edi. Qolon filmini suratga olish jarayonida rejissor Melis Abzalov raqs sahnasi uchun hamma ishtirokchilar nimadir o'ylab kelishini aytgan. Noila Toshkenboyeva va Klara Jalilova bilan qanday kiyinish va birga yonma-yon turib raqsga tushishni kelishib olgan ekan. Muzika
Aktrisa turmush o'rtog'i Asrol Toshkinboyev bilan institutda birga o'qigan. Ular bir o'g'il, ikki qizni voyaga yetkazdilar. Noila Toshkinboyeva dublyajdagi faoliyati mobaynida ko'plab badiiy filmlar, multfilmlar va seriallarga ovoz berib kelmoqda. Aktrisaning ovozi kirib bormagan xonadon yo'q desak, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, ulug' yoshni qarshilagan ustoz san'atkorga sog'lik, salomatlik tilab, yangi rollarni kutib qolamiz. Qaratmoqchimiz. Hujjatli va xronikal filmlar kinostudiyasi tomonidan Matonat maktabi turkumi doirasida 19ta, har biri 13 daqiqadan iborat bo'lgan hujjatli filmlar suratga olingan. Ulardan biri Tokyo 2020 yozgi paralimpiya o'yinlari g'olibi, Parij 2024 paralimpiya o'yinlarida oltin medal sohibasi Asila Mirzayorova haqidagi Asilaning jasorati hujjatli filmidir. Uning ssenariy muallifi Matyoqub va rejissyor Qoraboyev. Garchi ko'rmasa ham, lekin o'zi sezardi. Ana shu qobiliyatlari ham bugungi kundagi natijalarga erishishiga bir katta sabab. Tokyo 2020 paralimpiya o'yinlarida oltin medal, Parij 2024 paralimpiya o'yinlarida bronza medali sohibasi bo'lgan Mohigul Hamdamova haqidagi Mohigulning pok niyati deb nomlangan hujjatli filmning ijodkorlari bilan tanishing. Ssenariy muallifi Xotamboyeva, rejissyor Narzullayev. Bugun Mohigul katta sportchi. O'zbekiston xalq artisti, teatr va kino aktyori rejissyor Turg'un Azizovning 90 yilligi munosabati bilan O'zbekiston kinoarboblari ijodiy uyushmasi tomonidan yangi hujjatli film tasvirga olindi. O'zining maqsadiga intilish, ana shu maqsadni oxirigacha yetkazish. Har bitta insonda bu narsa bo'lishi kerak. Ana shu inson bilan bitta teatrda, shu davrda yashayotganimdan o'zimni baxtiyor deb hisoblayman. Umrimni oxirigacha mana shu teatr men uchun tabarruk bir joy bo'lib, meni qalbimda yashaydi. O'tgan yakshanba kino sahifasida yo'llagan savolimizga bir nechta javoblar oldik. Eng birinchi bo'lib Qirg'izistondan O'sh viloyati, O'zgan shahridan Doniyor Haydarov Zumrat va qimmat multfilmi deb to'g'ri javobni yo'llabdilar. Xorazm viloyatidan Xulkaroy ham Zumrat va qimmat multfilmi deb javob yo'llabdilar. Shuningdek, Yunusoboddan Jasmin Jalilovaning javobi ham Zumrat va qimmat multfilmi. Choying qani? Hozir qizim, hozir. Jang qimirlar, uyqum kelib qoldi. Zerikib ketdim bu yerda. Uyga ketaman. Kelsang ket, o'r qizim. Seni ushlab turganim yo'q. Voy. Sovg'a nima bo'ladi? Qanaqa sovg'a? Iy, axir mehmon ketayotganda sovg'a beradilar-ku. Hali shunaqa degin. Xo'p, bo'lmasa. Barcha e'tiborli kinomuxlislarga minnatdorlik bildiramiz. Bugun ham qiziqarli savolimiz bor. Menga qarang, nima uchun birovlarning ishiga aralashib yurasiz? Kimsiz o'zi? Sudmisiz? Yo, prokurormisiz? Birovlarning ishiga aralashib yurganingizdan ko'ra, o'zingizni uyingizda tartib intizom o'rnatsangiz bo'larmidi? Ushbu so'zlar qaysi mashhur filmdan olingan? Javoblarni har doimgidek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga yo'llashingiz mumkin. Qadrli teletomoshabinlar, kuz faslining go'zal tongida shahrimizning xushmanzara maskanida, botanika bog'ida shunday iste'dodli ijrochi bilan go'zal suhbatni amalga oshiryapmiz. To'g'risini aytsak, kunimiz yuqori kayfiyatda boshlandi, to'g'rimi? Toza havoda nafas olib, samimiy suhbat qurishni o'zini gashti bor albatta. Azizlar, biz yana barchangizga ko'taring kayfiyat tilagan holda bevosita suhbatimizga qaytmoqchimiz. Mahfuza mualliflik qo'shiqlarini tayyorlashda ko'proq nimalarga ahamiyat berasiz va qaysi ijodkorlar bilan ayni damda hamkorlik qilib kelyapsiz? Mualliflik ashulalarimda asosan o'sha kecha kunduzdagi hislarimdan kelib chiqib, ya'ni yondashaman. Nimani aytgim kelyapti? Hozir nima mavzuda ichimdan nima ko'nglingizga quloq solasiz? Ko'nglimga quloq solaman. Hech qanaqa pul keltirish yoki qanaqadir bir manfaat uchun ashula aytmayman. Kimnidir xushnud qilish uchun ashula aytaman. O'sha shunaqa bitta ashulalarimdan biri rahmatli dadajonimga atab ashula aytganman. 2 yil oldin vafot etdilar og'ir xastalik bilan. O'sha xasta bo'lib yurgan paytlarida o'sha dadamga ruhiy dalda berish maqsadida oyi botmas osmonim, duo bo'yim, qalqonim, dada siz bor dunyoda, yo'qdir mening armonim,
agar sizni shunchalik xursand qilsam, jannatlarga kiring, shunaqa so'zlar bilan Xushnud Darvesh ijodkorimiz, shoirimiz Xushnud Darveshga ataylab his tuyg'ularimni gapirib berib, ular meni o'sha tinglab, o'sha meni qalbimdan kelib chiqib she'r yozib berganlar. Buni albatta ijodiy hamkorlikda doim elimizga, xalqimizga, san'atkorlarimizga manzur va ma'qul bo'lgan san'atkor akamiz Furqat Bobojonov bilan ijodiy hamkorlikda ish olib boraman. Ular meni Dadajon nomli ashulamni bastalab, sayqallab berganlar. O'sha ashulani men Dadajonimga ijro etib berdim. O'zlari eshitdilar, o'zlari eshitdilar. O'sha xasta bo'lib yotgan paytlari xuddi shu mavzuni klip ham oldim, klip sifatida. Klipni ham o'zlariga olib, o'sha xastalanadi, keyin tuzalib ketadi. Shuning uchun meni og'riqli nuqtalarimdan biri davralarga kirsam, yoshlilik insonlarni ko'rsam, dadam tengi insonlarni ko'rsam, dadajonim esimga keladi, mana shu ashulani ijro etib beraman. Odam ijodkor haqiqiy o'sha o'zi aytgan ashulasini o'zi his qilsagina qolganlarga ham yetkaza oladi. Yaxshi ko'rib tinglashadi, hattoki o'ynashadi shu ashulani. Qalbdan qalbga yetib boradi. Dadajoningizning oxiratlari obod bo'lsin. Sizni hayotdagi yutuqlaringizdan doim ruhlari shod bo'lib yursin. Siz ham ularga munosib farzand, munosib izdosh bo'lib yuring. Bu qo'shig'ingizni biz ham tinglashni istaymiz. Keling, hozir mana shu dadajon qo'shig'ini bizni bevosita tomosha qilayotgan oilalarga bosh bo'lib yurgan otalarga, dadalarga bag'ishlaymiz. Demak, marhamat azizlar, Mahfuza Davronova ijrolarida dadajon qo'shig'i.
juda ham chiroyli qo'shiq, go'zal ijro uchun sizga katta rahmat, Mahfuza. Shunday bir chiroyli yashangki, shunday bir chiroyli ijod qilingki, dadangizni hamisha ruhlari shod bo'lsin. Kelajakda ijodiy rejalaringiz orasida duet kuylash ham bormi? Va bunga siz qanday qaraysiz o'zi umuman? O'sha aksariyat ijodkorlar hammasi duet kuylashni xohlaydi, oldiga maqsad qilib qo'yadi. Mening ham shunaqa maqsadlarim bor. Xohlasa bu sir. Kim bilan duet kuylashi? Yaxshi niyat qilib o'zim uchun. Demak, o'ylab qo'ygan bir ijodkoringiz bor. Bor, lekin hali qay darajada ular bilan o'sha ijodiy hamkorlik qila olishimga hali o'zimni ko'zim yetmagan uchun uni yaxshi niyat qildim. Xudo xolisa amalga oshsa taqdim etamiz. Niyatingiz amalga oshsin, Mahfuza. Xo'p, demak, kelgusidagi rejalaringizdan biri duet kuylash sirli ijodkor bilan. Yana qanday rejalaringiz bor? Umuman mana shu ijodiy faoliyatingiz bo'yicha. Ijodiy faoliyatimda biz o'sha mualliflik ashulalarini bu hammasi o'sha mablag' bilan taqiladi. Men buni albatta qila olaman. Xudo xohlasa ko'plab o'sha mavzudagi go'zal. Ko'plab mavzudagi ashulalarni qilishga xudo xohlasa o'zim niyat qilib qo'yganman, lekin bitta maqsadim bor. Bizning maqom ansamblida o'sha ijro etiladigan maqomlarimizdan Sarahbor ashulalari bor. Sarahbor. O'sha juda ham mening katta oliy maqsadim. Ya'ni ayollar tonini to'g'rilab, o'sha ustozlarim bilan birgalikda sarahborlarning 6 tasini ham taronalari bilan yozish umrimni xudo xohlasa o'sha ijod faoliyatimni oxirigacha bo'lgan daqiqasigacha albatta bularni yozishga juda qattiq niyat qilganman. Bunga qobiliyatim qay darajadaligidan qat'iy nazar, men o'zimga shuni niyat qilib, xudo xohlasa oldingi rejalarimga qo'yganman. Juda chiroyli niyat va juda chiroyli reja. Biz ham duo qilamiz, maqsadlaringiz amalga oshsin. Xazon rezgi boshlandi kuz faslimizda. Barglar juda chiroyli tusga kiradi albatta. Har bir faslni o'zgacha bir tarovati, o'zgacha go'zalligi bor va qandaychalar biz baxtli insonlarmizki, bizning yurtimizda bevosita to'rtala faslni ham go'zalligini, tarovatini ko'rish imkoniyatimiz bor. Dam olish kunlarini qanday o'tkazasiz? Albatta farzandlaringizga bag'ishlaysiz o'zingizni. Bag'ishlayman, chunki ular bog'chalardan keladi. O'sha kuni adajonisiga ham iltimos qilaman. O'sha ish ularning ishlari asgina yakshanba kuni ham ishlaydigan ish bo'lganligi uchun imkoniyat darajasida bolalarimizni xiyobonlarga olib chiqamiz, ularni o'sha bolalar o'yingohlariga olib chiqamiz, ovqatlanish, oilaviy ovqatlanishlar tashkil qilamiz. Men juda ham alohida ahamiyat beraman oilaga. Hech qaysi tomonlama oiladan, hattoki mablag' tomonlama ham farzandlarimga o'sha olib beradigan narsalar tomonlama ham hech narsadan qismayman o'zimni, ya'ni o'sha borlig'im ular mani, borim ular, chunki ularga faqat yaxshi kunlar, o'sha yoshligini yaxshi eslashini xohlayman, chunki meni ota-onam meni yaxshi yashatgan. O'zimni bolaligimni yaxshi xotiralar bilan eslaganim uchun farzandlarim ham shunaqa o'sishini xohlayman. Chiroyli bolalik xotiralari bilan. Shunaqa. Juda ham chiroyli, baxtga to'la, guldek oilangiz bor. Mana shu oilangizda doim baxt hukmron bo'lsin. Biz bevosita boya ko'rsatuvimiz avvalida yuqorida aytib o'tdikki, bugun tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimiz ham bor deya. Va biz bilamizki, mana shu hafta avvalida sizni qizalog'ingizni ham tug'ilgan kunlari bo'lib o'tdi. Shunaqa. Biz ularni tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Har bir farzandingizni rohatini turmush o'rtog'ingiz bilan qo'shaqarib birgalikda ko'rib yurishingiz tilakdoshimiz. Keling, bevosita bugun tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimizni ham tabriklasak. Avval siz o'z tilaklaringizni taqdim etasiz. Bugun tug'ilgan kunni nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimiz, aziz onajonlarimiz, opajonlarimiz, akajonlarimiz, singillarimiz, barcha-barchalarini tavallud topgan shukrona kunlari muborakbod bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Oilalari baxtiga sog' bo'lsin. Hozirgi ijro etib beradigan tug'ilgan kun haqidagi tarona aynan akajonlar haqida, chunki mening yakka yolg'iz akajonim bor, Nasimjon ismlari. Ularni tavallud topgan shukrona kunlariga surpriz, o'sha sovg'a sifatida o'sha ashulani yaratganman, ijro qilganman. Ular bundan juda ham xursand bo'lganlar. Hozir ham yana bir bora shu ashulani ijro etib bermoqchiman O'zbekistondagi barcha akajonlarim uchun. Marhamat. Juda chiroyli ta'rif berib o'tdingiz bu qo'shig'ingizga, lekin undan avval meni ham tabriklashni istagan qadrdonlarim bor. Bu insonlar nafaqat men uchun, balki butun o'zbek xalqi uchun qadrli desam mubolag'a bo'lmaydi. Zero butun hayotini, o'zligini ijodga bag'ishlab etgan taniqli
teatr, kino va dublyaj san'atining yetuk namoyandalari, O'zbekiston xalq artisti Elyor Nosirov va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Noila Toshkinboyeva ham bugun o'zlarining tug'ilgan kunlarini nishonlaydilar. Chin qalbimdan, o'zim nomimdan, qolaversa barcha ijodiy jamoamiz nomidan ustozlarimni muborakbod etaman. Alloh umringizga baraka bersin. Eng muhimi, doimo sog'-salomat bo'lib yuringlar. Birgalikda ko'plab filmlarni, seriallarni o'zbek tiliga o'girishda Alloh barchamizga madadkor bo'lsin. Ana endi azizlar, va'da qilingan tug'ilgan kun nomli qo'shiqni Mahfuzaxon Davronova sizlarga ijro etib beradilar. Marhamat. Mahfuzaxon, sizga katta rahmat. Vaqt ajratib kelganingiz uchun, qalbingizni ochib biz bilan samimiy suhbatlashganingiz uchun, chiroyli qo'shiqlarni taqdim etganingiz uchun rahmat aytamiz. Birozgina vaqtingizni olganimiz uchun albatta uzr so'raymiz. Lekin o'ylaymanki, suhbatimizni tomosha qilgan, qo'shiqlaringizdan bahramand bo'lgan ijodkorlar orasida muxlislaringiz ham albatta ko'paydi.
omadlar tilaymiz. Oldinga qo'ygan barcha rejalaringiz, maqsadlaringiz amalga oshsin. Agar sizni ham muxlislarga aytar tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Barchalari sog'-salomat bo'lishsin, maqom san'ati muxlislari yanada ko'paysin. Katta rahmat, juda chiroyli tilak bo'ldi. Qadrli teletomoshabinlar, biz ham albatta ko'rsatuvni yakunlashdan avval bugungi dasturimizni tasvirga olishda bizga amaliy ko'mak bergan poytaxtimizdagi botanika bog'i ma'muriyatiga ijodiy jamoamiz nomidan chin qalbimizdan tashakkurlar aytamiz. Keyingi yakshanba dasturida sog'lik omonlikda yana didor ko'rishguncha xayr azizlar, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin.